Assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi обзор imiz induklarimiz ovqatlanish jarayoni. Induklarimiz sotilmaydi. Aprel may oyida sotiladi. Tuxumlari ham sotilmaydi. Mana. Xudo xohlasa, bolachalar 40 kunlik, 40 kunlik ham bo'ldi. Bolachalar aprel may oylarida sotiladi. Videoga layk bosib, kommentariyaga kommentariya yozib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Доставка larimiz ham bor. Manzil Samarqand viloyati.